Endi o'zimizning asfalt mehmonxonasi. Joy mehmonxona. Ko'p qolganimiz bu yerda. İchlari ham juda komfortli. Ancha bo'pti kelmaganimga faqat interyer sal o'zgartirishlar kiritishdi. Yozda asosan bu yerda to'xtashimizning sababi mana shu basseyn edi. Restoranlar ham zo'r. Mana basseyn. Katta zo'r basseyn. Mana ancha o'zgartirish kiritishdi. O'zi shuni ham juda chinam mehmonxona edi. Ha, basseynlar. Ko'rdim. 212, 209, 210, 211, 212. Hozir endi birgalashib ochamiz. Kartani tiqamiz. Zo'r. Bundan ortiq nima so'rash mumkin? Mini bar. Endi biladi, hammomlarda mehmonlar xafa bo'ladigan demasdan, bes oshib ketganini. Hech nima ko'rolmay mehmonxonaga taroz qo'yib qo'yishganini. Lekin hamma narsa o'z yo'li bilan mana shunaqa komfort beradi. Ayniqsa ertaga ertalab soqol otganda. Bularni o'tgan safar men mazza qilgan joyim mana shu shampullari boshqacha. Mehmonxonalarda endi harakat qilishadi uncha qimmat bo'lmaganini qo'yishga, lekin bu zo'r. Sochuvlari ham bularniki, rosa yumshoq bo'ladi. Oyoqniki ham, yuziki ham, badanniki ham. Basseynga tushganimda eng mazza qiladiganim bularda shu yerda ranglar bor ekan. Xalatligisi ham rosa yumshoq material. Mazza qilib kiyadi. Hozir shuni kiyib endi pastga samonaga aylangan tushamiz. Bizani gilamlar bilan chiroyli ko'rinadi. Buni aytib o'tgich esdan chiqibdi. Shu suvni o'tgan safar ichganimda shunaqa yumshoqligidan, zo'rligidan ketayotganimda yana mehmonxona o'zidan 2-3 ta so'rab qo'limga olgan edim. Yo'lda ichaman deb. Shu mehmonxona suvi sal boshqacharoq. Tarkibida bir shifobaxsh minerallar bormi? Ma'lumot olmoqchi bo'lsanglar, shu shtrix kodni olib, shuni telefoningizga skaner qilsanglar, mehmonxonani, restoranda taomlarni hammasini narxini o'zini ko'rib, qanaqa imkoniyatlari bor, mehmonxonani o'zini xonalarining narxi hammasini shuni skan qilib bemalol ko'rsa bo'ladi. Hozir bu mehmonxonada turibdi, mana bu yerda joy namozi, qibla ham ko'rsatilgan, lekin bilmaganlar uchun bir lifehack. Agar mabodo joy namoz bo'lmasa, urush to'polon qilib, janjal qilib, so'rab, vaqtingizni ketkazib yurmanglar. Shundan foydalanib, joy namoz sifatida foydalansanglar bo'ladi. Bu faqatgina ko'rpaga qo'yilgan, karavotga qo'yilgan aksessuar. Buni hech kim ustiga o'rab, bu narsa qilmagan, top-toza bo'ladi. Shuni olib bemalol foydalansanglar bo'ladi. Joy namoz sifatida. Chiroyli joydan tashqari yana yetmay qolsa, ichkarida bunaqa joylar ham bor. Bu ham rosa chiroyli joy. Afamlinalarni boplab qo'yishgan. Endi zavtrak qilamiz. Zavtrak keyin menimcha limon choy qilib berishibdi.
kofe. Hamma narsadan ozginchadan tasoddiy yoqimli ishtaha. Hop, mana bunaqa dahshat joyda zavtrkimiz ustiga qorin to'ydi. Bularni bog'ini olib chiqib ko'rsataman. Bularda shunaqa zo'r bog' bor. Yana eng qiziq joyi bog'da konferensiya o'tkazish imkonini ham qilib qo'yishgan. Stol, besedkalar, har xil suhbat. Biz o'zimizni 1-2 uchrashuvlarimizni ularni bog'likda o'tkazganmiz. Hamma narsaga sharoit zo'r. Hozir bir aylantirib ko'rsataman bog'likni. Qorin to'ydi-yu. Kechasi bilan bu yerda yomg'ir yog'di. O'zi xohlasanglar besedkaga olib chiqib ana qilish ham imkoni bor. Basseyn hududida ham stollar, zavtrak restorani o'zi ichida joylashgan. Ichkaridan ham videoni ko'rsatdim. Xohlasanglar bu yerga zavtrak olib chiqib shu yerda tashkillashtirib, mana bu ham o'tiradigan joylar bor. Sharoitlar bor. Mana odamlar olib chiqib olib zavtrak ko'rsatamiz. Bu basseynda yozda kelganlarimizda maza qilib cho'milganmiz. Filtratsiyalari, искусственный to'lqinlari hamma narsasi zo'r. Bog' buni orqa qismida joylashgan. Hozir bog'ga olib chiqaman. Mana orqa tomoniga o'tamiz. Yopiq konferensiya zaliga bog' bor. Bog' zo'r. Mana yomg'irlardan keyin bundan ham chiroyli ko'rinyapti bola. Bu bog'ga bir aylanib ko'rishinglar kerak. Kim qilgan bo'lsa ham qo'lida ko'rmasa, bir bog' amaki bor. Постоянно o'qit qilib yuradilar. Chunki bunaqa ko'p kalistoda ko'klarni o'qit qilish ancha mehnat talab qiladi. Mana bu joylarda xohish istegiga qarab har xil tantanali marosimlarni ham o'tkazishga sharoit berishadi. Stol, dachniy kreslolar. Mana kerak bo'lsa, bunaqa tapchalar ham bor. Soni ham ko'p. Xullas bog'lisiga gap yo'q. Bog' zo'r. Mehmonxonaga kirishdi, boyada живой, свежий mevalar turibdi. Sizning bu mevalaringizdan yesa bo'ladimi? Narxi nech puldan? Mana o'zingizlar eshitdinglar. Sharoit bo'lsa shunaqa bo'lsin-da. Hamma narsa bepul. Faqat kirib, orda qolib dam olsanglar bo'ladi. Har safar shu mehmonxonaga kelsam, kiravurishda joylangan shu kemani kamida bir 20 minut tomosha qilaman. Tomosha qilaman, zavqlanaman. Besagan ustalar baraka topsam, puli dard bo'lmasin deyman. Xo'p, endi bu videoni yakunida nima demoqchiman? Agar sizlarda ichki turizmga ishqibozlik bo'lsa, Farg'ona viloyatiga, Qo'qon shahriga kelsanglar, aylansanglar, ko'rsanglar, albatta harakat qilinglar shu mehmonxonada to'xtashga. Mehmonxonani qo'ldan kelgancha yoritishga harakat qildim. Endi qolganini hammasini kelgan odam o'zini ko'zi bilan, o'zini hissiyotlari bilan his qilgani yaxshiroq. Hozircha sizlarga ko'rsatmoqchi, bildirmoqchi, yetkazmoqchi bo'lganlarim shu edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha